O'zbek va tojik xalqlariga xos qadriyatlar bugun qaytadan yuz ochmoqda. Samarqand shahridagi markaziy madaniyat va istirohat bog'i hududida azaliy do'stlik ramzi sifatida ikki buyuk alloma Alisher Navoiy hamda Abdurahmon Jomiy haykali o'rnatildi. Uning ochilishi do'stlik va adabiyot bayramiga aylanib ketdi. Muloqotlar davomida ikki davlat rahbarlarining oqilona siyosati tufayli bugun O'zbekiston va Tojikiston o'rtasidagi do'stlik rishtalari yanada mustahkamlanayotgani e'tirof etildi. Shahar jamoatchiligi, ziyorlilar va ijodkorlarning taklifi bilan haykal uchun munosib joy sifatida mana shu go'sha tanlandi. Qisqa fursatda qurib bitkazilgan maydonda favvoralar hamda bir necha ustunli arka bunyod etildi. Maydon atrofi obodonlashtirilib, gulxona va maysazorlar tashkil qilindi. Fors-tojik adabiyotining yana bir yirik vakili Abu Abdullo Rudaki haykali o'rnatilgan maydon ham ushbu istirohat bog'iga tutashib ketgan. Demak, bu maskan yaxlit majmua sifatida adabiyot bog'iga, o'zbek va tojik xalqlarining do'stligi ramziga aylanadi.